Ay, qornim yoqmaydigan narsa yeb qo'yibman. Ishqilib uyga yetib olayda. Voy, qizilda ham o'tdim. Abdurahmonov qanaqa haydayapti mashinani? Ol buni. Assalomu alaykum, Assalomu alaykum, aka. Inspektor Abdurahmon. Oy, bo'lmaydi aka, iltimos qo'yib yuboring. Haydaysan mashinani, hozir peshxot uraverarding, hozir shunaqa ham haydaydi mashinani. Men bilaman, qonunni ham bilaman, qonunni bizdan shtraf hammasini bilaman. Yangicha usulim bu deyman. Ol hujjatni yozgin. Bo'ldi aka. Yozavering endi. Hammasi uyga borishim ham shart emas уже. Ol hujjatni yozor. Уже kechda men uyga bormasam ham bo'laveradi. Mashina jarima maydoniga ketadi. Abdurahmonov o'zing olib borgin jarima maydoniga. O'rtoq boshliq, qaysi ayb uchun bu? Uyga qo'yib yuborish kerak edi. Ya siz qimirlamang bo'ldi.